Gentra bor ekan sotiladigan. Yili 2014-yil. 3-pozitsiya avtomat korobka. Polni navorot qilingan. Срочно sotilar ekan. Yuztalik metani bor. Polni qilingan va orqa stoplari ham almashtirilgan yangi chaqib. Balonlari. Salon super. Ama navorot qilingan, tayyor mashin, faqat haydash kerak buni. Sensorlar qo'yilgan. Mana start stop qo'yilgan. Mana avtomat korobka mashin. Mashin tayyor, faqat haydash kerak mashinda. Narxini 10 ming dollar deyilyapti. Variant qilsa bo'ladi, variantga gaplashsa bo'ladi mashinda. Variantga iloji bor. 100 ming kilometr yurgan probega. Bemalol telefon qilib gaplashasizlar, variantga ham gaplashsa bo'ladi bemalol. 90lik. 929 51 11 929 51 11